Assalamu alaikum. Mening ismim Alisher İlham. Men Şöhret Zakirning lagerdagi bütün uyg'urlarni qo'yib berdik. Ular uylarida xotirjam, xushal qilib yashayapti degan bayonotiga qarshi oilamdagi lagerda shahid qilingan ukam Zulfiqar Ilham, onam Aygul Musa, dadam Ilham Temur qatorliq oilamdagilarga ukamning lagerda shahid qilinganligi, onamning lagerda 1 yil turib chiqqanligi, dadamning hech bir izligi yo'qligi to'g'risida guvohlik bermoqchi. Inim Zulfiqar Ilham, 33 yosh. Madaniyat saviyasi bakalavrlik. 2016'dan 2017 2 yil Korlu'nun yer başlı idarasida ishlab kelgan. 2018'in başlarında nima sababdan ishdan bo'shlagan va lagerga kirib ketgan. Lagerda 1 yil turgandan keyin ishki a'zolari zaxmlanganligi sababidan lagerdan chiqqan. Lagerdan chiqib uzun o'tmay vafot bo'lgan. Bu rasmni ko'rsa, onam ismi Aygul Musa, 1964-yilda 1 tug'ilgan, yashi 55. Yurti Korli shahar, Charchan nahisdan. Korli shahrining doktorxonada doktor. 2018-yilda hech bir sababsiz lagerga kirib ketgan. 1 yildan keyin ukamning sahra uchib qolgan sababli amalsiz onamni lagerdan qo'yib qo'ygan. Dadam ismi Ilham Temur, yashi 64 yosh. O'zi yer boshqarish idorasida ishlaydi. 2019-yilda hech bir aloqamiz yo'q, hech bir xabarimiz yo'q. Ailemdekilerin hech qaysining dadam to'g'risida xabarini so'rsam, ular javob bermaydi yoki tinch turib oladi. Hech qanday bir xabarni olmadim. İzlari yo'q dadamning. Men xalqaro jamiyatning Uyg'urlarga yaqin, Uyg'urlarning hozirgi vaziyatiga jiddiy qarab, Sharq Turkistonga sahib chiqishni, Xitoyga jiddiy tadbir qo'llanishni so'rayman.